Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Lazbek va siz hozirda Lazbek uz kanaldasiz. Bugun esa biz Samarqand oshxona bozoridamiz va har doimdek sizlarning iltimoslaringizni bajarish maqsadida ladalarni, ya'ni lada 99, 09, 15 pitnashkalarini narxlarini ko'rsatamiz. Ko'pchilik so'ragandi. Ko'pchilik aytadi, aka, iltimoslarni bajarmaysiz, kommentariyada yozilgan fikrlarni o'qimaysiz deb. Yo'q, bunday emas. Biz har bir fikr yozilgan fikrni inobatga olamiz, lekin birdaniga siz aytgan mashinani olib chiqa olmaymiz do'stlar. To'g'ri tushunasizlar. Kutasizlar va albatta bizlar iltimoslaringizni bajarishga harakat qilamiz. Yana bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman, ya'ni sizlarga ana bu avtoelon ilovasini taklif qilib qolaman. Ushbu ilovani opsionaldagi tsilka orqali ko'chirib olib, bemalol qidirish tugmasini bosgan holda o'zingiz qidirgan, ya'ni Ladalarni xohlasangiz, Ladalarni, Moskvichlarni yoki Jiguli avtomobillarini topsangiz bo'ladi. Albatta bu ilovada har kuni yangi e'lonlar joylashtiriladi. Har kuni bemalol kirib, bemalol avtomobillarning ma'lumotlarini, telefon raqamlarini qidirsangiz bo'ladi. Avtoelon o'z ilovasini esa opsionaldagi tsilka orqali ko'chirib olasizlar. Bizani qilayotgan mehnatimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida esa bir dona laykilarni ayamaysizlar. Biz esa sizlarga mana shunday qiziqarli, foydali videoroliklarni taqdim etishda davom etamiz. Qani boshladik. Xo'p, 09 avtomobilni so'raganlar uchun mana Ladani ko'rsatib o'tyapmiz. Sizlarga 89-yilda ishlab chiqarilgan. Buni kraskasi bo'lganmi, aka? Bo'lgan. Zavodskoymi? Zavod. Zavod bilan sotib ketgan bo'lamiz. Ha, 10 yildan beri shunday, ha? Ha. Bir marta bo'lganda menimcha, poldan oldin, ha? Ha, mana eshik tomon, u tomon sal bo'lgan, tamom. Motorlari qanday, motorlari? Motori. Qanday sastayanda motor? Motor juda qaroqqa, motor javob beradi. Xarajati yo'q motor qismlarida. Qaroqqa motorlari yaxshi bo'lsa, balonlari o'rtacha, salon ichlarini ko'ramiz, 09 dan. Ko'rib turganimizdek mana. Salonlari. Motor qaroqqa javob. Xarajati qayerda bor aka? Xarajati mana elektrik nima qilish kerak? Elektrik fara qismlari nima? Ha, stop signallari. Stop signallari. Buni narxi? Narxi 18 dirhamimiz. 13 ga savdo bo'lgan. Bermayapsizmi o'sha 13 ga? Qo'shsa kelishasizmi 13 ga? Ha, 13 ga qo'shsa kelishasiz, ha, bo'lsa. Telefonni ayting, ana nomeringizni. 94lik. 356. 356. 0112. 0112, ha? Yana bormi nomer? Hay, o'zing. Ayting, ayting. 93lik. 93lik. 729. 0595. 0595. Kimga yoqqan bo'lsa? Naqd pulgami faqat aka? Naqd. Mashin barteraga yo'q, ha? A motorni ham oching, faqat issiq bo'lsa kerakda anusi. Motorni ham ko'rsak qani mana. Motor ishlari propan gazda. Hammas. Benzinda ham, gazda ham yuradi, ha? Bo'ldi, aka, salomat bo'lasiz. 95-yilmi? 99 bu, 09 mi? 99, ha, bu. Ha, orqasi nima ekan? 99. Yana necha qilib 95. Motorlari qanday? Motorlari benzinda ham yuradimi? Yo'q, benzinda yurmaydi. Baklashgan tusda yuradi, benzabaki. Ha, ana benzabaki yo'qmi? Gazlardan papan. Qorishlari zo'rligi. Qarabkalar xadoylari. Mana buni yaxshi qismagan ekansiz, akishlarni bergan ekansiz. Yo'q, endi kerak yaxshi qilib. Kaska bo'lgan-a bir marta menimcha. Ha, asfalt qilingan. Salon ichlari mana ko'rib turganingizdek. O'rtacha sastanda desa bo'ladi. Narxini ish pul mashinani. 22 million so'mga so'rayapsizlar. Bozor nima so'rayapti? Bozor. Bozor alishmoq qilganmasiz. Naqd pul bo'lsa kelishib berasiz. Telefoningizni ayting. 538 91lik. 88 ga telefon qilasizlar. 0999 so'ragan uchun 99 ni sizga ko'rsatdim. Yaxshi tasanda, xarajati yo'q, hech qayerda. Salomat. 94-yil, ha, bu. 99 avtomobilni ko'rsatamiz. Motorlari qanday aka? Motor yangi qilingan, hali 4000 yurdi. 4000 yurdi qilingandan so'ng, ha? Hozir benzin yo'q, yo gazdami? Gaz, benzin.
Papam. Displeyni korzina vijimoy almashgan. Almashgan. Sizdan qolgan bo'lsa. Xarajati yo'qmi o'zi? Xarobkalari? Xarobkalar chotka emas. Chotka. Xo'p. Bu kraskasi menimcha bo'lgan-a polni. Ha. Qachon qilingan bu aka? Ko'p bo'lganmi? 1 yilcha bo'ldi kraska qilingan. 1 yilcha bo'ldi. Yo'qmi? Ishlari yaxshi mana ko'rib turganimizdek. Ishlari ham sizning qismlari mana. Buni endi narxini nechta so'rayapsiz aka? 24 deyapsiz, qay kelishamiz. So'nga 24 million so'm so'rayapsiz. Bozor nima so'rayapti aka? Bozor 20 xillik. 20 xillik bermadingizmi? Yo'q, naqd pul berasizmi joyiga sanarsa? Oxiri 24 da mana o'sha. Shuna bo'ladi. 20 ga bermadingiz. Telefon raqamini aytingan bo'lsa. 97 lik. 920. 920. 63 64. 63 64. Bu nima? Xarajati yo'qmi? Siz aytganingiz uchun hech qayda xarajati yo'q. Propan qo'yilgan, bemalol haydab minib yuradigan mashina. Salomat bo'lasiz aka. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, oldimizda qaymoq rangdagi Epic avtomobil turibdi. Bu 2.4 avion dvigatelligan bu aka. 2.4 mi buni? 2.4 doza. Donsida bu. Bu yurgani qancha? 2.5 kruk. Nash motor qilingan, ha? Yo'q. Ochilmagan motor. Ochilmagan, tegilmagan. Xarajati yo'q motor. Yo'q, yemaydi. Motor benzinda yuradimi o'zi? Benzin postoyanno. Birinchi qo'yiladi. 12 ta, 13 ta yedimi yo'q? 10 ta, grubi, eng grubi 10 ta. Sharni ichiga. Ha, biz konditsioner qo'ysangiz 10 ta. Va kuzov qismida kraska, pitno qilingan joylari. Mana shu yerda, mana shu yerda bor, orqa eshikda bor. Mana pitnosi bor ekanda. Pitnosi qilinganda endi. Qilingan-a polni. Natak almashgan detallari anonsi yo'q, ha? Tushunarli. Bitta ikkita joydan faqat pitnosi yo'q, boshqa joyda ham yo'q. Orqada bamperda bor. Ha, bamper, ha, yo'q. Kuzovning o'zida ikkita joyda. Salon ichini ko'rsak agar, birinchi faiz, ha bu. Issiq, yomon issiq lekin. Taxshali issiq bo'lyapti, uni ko'rib turganingiz mana ichlari, chiroyli qilib chiqqonlari ham bor ekan. Xo'p, orqasini ochsanglar, bitta da ochildi. Xarajatli joylari bormi aka mashinada? Epikani shu xarajati ko'p deyshadi, nimasida xarajati bor ekan, buni men bilmayman. Xarajati endi bilmaydi, shuda hozir ko'rsatamiz. Ochamiz mana, tabii balonlari turibdi ekan mana zapaskalar. Qayda xarajati bor ekan? Kamera ishlaydi mana bu. Ishlaydi. Xarajati bu. Mana buni almasin. 200 ming qancha turadi? Ichida mana pul. Patrullikda, shu patrullikda. Xarajati shu. Buni mashina narxi nech pul? 8 ming deyapman, 2.5 ming. Bo'lishi bu. Bo'lishi oxirini. Yana bir bozorda bir 200 tushmaymisin yana? Qoladigan odam naq bo'lsa kelsa joyingizga oldiga. Ha? Kelsa. Bo'lmasa telefon raqamingizni ayting. 90lik. 276. 1445. Mashina qayerdaki? Samarqand shahrining o'zidan. Telefon qilsa, kelishsin. Variantga bormi yo naqga faqat? Naq pul faqat. Salomat bo'lasiz agar. 92-yil 99 bu 99 avtomobili. Motor qanday ekan sasangizni? Motor hali bir hafta bo'lgan ekan, motor polni qilingan motor. Xarajati yo'q ha motor qismi bo'lmasa. Salon ishlari ham o'rtacha mana sasangizni. Menga ham qiziqadiganlar bor-da, mana kommentariyada yozishadi. 99 lardan qo'ying, 99 lardan qo'ying deb. Mana sizlarga 99 avtomobil. Bu motor benzinda yuribdimi aka yo gaz qo'ygan? Gazda. Gazda yuradi. Xo'p, xarajati yo'q hech qayda. Qo'l. Yo'q, polni remontdan. Kraska bo'lganda bu, ha? Bo'ldi. Ichlarigacha. Ichlari radnoydan. Ichlari radnoy, mana ko'rib turganingizdek. Balonlari yaxshi sastanda ekan. Mashina narxi nech pul aka buni? Narxi 22 million so'rayapti kelishadi. 22 million so'mga so'rayapti, yana kelishadi, to'g'rimi? Faqat naqd pulga, ha?
Bir variant kim var mı? 10 kilo 15 kilo kurtardı. İçlerden orkalar çırılı kılınken iken. Kurtulganımızda böyle çırılı kılık. Kırılgan iken olsun. Nakbul olsa geliştirip çırılı kılık bir hasta mı olsa? Telefonu izahitin de mi olsa? 545 5793 telefon klasında yok kan dostu ben şu boşum beymal oldu telefon kılıp kilişe uğrasa oldu iki pitnaşka soru gelinler için bana Lada avtomobili arka kılıbıramız layık like, kursatağımız Aka bunun yeli ne ki? 2009 mı bu? Ha. Motoru kanda esas sayandı bu? Motor ama zakon naka. Uçurmagan hiç tıman akımaya bitti ayıbı kapotka kaskı sepilgen. Kapot kaskı sepilgen kolon detaylar var mı? Aması zakon naka. Trapan 3. pakın yangisi ha bu? Ha. Yani numaraları var bu içiyle bunun. Aması zakon naka. Hop salon içini kurayla kan. Bu salonları lüks mi? Bu knopkalı gel oldular ha, aması. İşte onlar knopka lüks. Bunun pozitası bular mı? Bir kıl mı bular ki? Ne var ki? Lazbegus. Lazbeg? Aha. Orkasına o çıkan mı? Trapan yan borken de ha? Bu trapalı. Şimdi tane kuyuyor. Harcatı yok mu hiç kıyırdaki bunu? Ha? Harcatı yok mu hiç kıyırdaki? Olasız mı? Yine asla. Narkın kilisi mi? Ola diken odan bursa telefon kılık olan burası. Telefon ayetin ne hiç bulakın? 45 yapız kamı bu. 45 milyon sömü bir soru yapsın. Telefon kısım kilişi anlar. Telefon kısım kilişi olarsa. Telefon izle ayetin mi olsa? 93'lik. 357. 10-02 ge telefon kılıyorsunlar bana bu avtomobili yok kan olsa bu pitnaşka değillerdi mi bu? Pitnaşka 15 15 2005 2005 bu yan pitnaşka ha ka? Bu propanda da ha bu ya motorları kan da esas tanıdı ha ka? Haracatı yok motorda? Kuzuf klasika pitno urulgan diyorlar bitti ben bu kredi bu gen Hogan detallarına klasika tekmeyen bana Şimdi harcatlı cöyleri yok ama masa. Balonları orta ças hastayında dese buladı. Bana kurtul yanınızda rengi bunu ki boş kaça. İçki sal kattık iken de içki. Bu knopka işlerdi ha bunlar hake. İş. Bir tane yıkalası gelmiyor bir tane gelmiyor. Uy yavun sıkı hemen ama. Kovdası isip giterken ben bu cöyü hake. Mantafon işlerdi. Konuluklar bana. Harcatı yana kayda bırakayım ben salon içinden taş kaldı. Bu hava ıslık böyle yaptık ya ama moşu kızık gidiyordu ama cüm ya. 50 gradus bu sene ne böyle dengesi? Ne arka ne çıkıyor bunu? 24 milyon sömge soru yapsız. Yani arzun böyle dengesi bu an. Soru yapsız da indi. Kesin moşunu olduğu kursa kilişi veririz. Telefon rakamı zaten. 93'lik kod bu lan. 994 99 31 bir telefon kılarsınlar yok kandısı hani şu 15 fitlaşka yine o of gitseler bulardı. Salonat bularsa gel. 2000 yıl mı bu? Ha 2000 yıl. Yaşka 2000 yıl işler çıkarıyor yani psikolarda. Nima da gazda mı yok benzinde mi? Gazda. Gazda. Trapan Maş... gaz bu. Trapanı bu? Ha. Kuzuf sastanesi kanday? Kraska pitno urulgan almashgan. Rangi uchgan uchun urulgan. Rangi uchgan uchun shu polni asish bo'lganda, usti qismi, ha? Narojni. Narojni asish bo'lgan degani. Knopkalar ishlaydimi ular hammasi? Ha, hammasi ishlaydi. Salon ishlari mana ko'rib turganlardek. Xo'p. Xarajatli joylari bormi, yo'qmi, aka? Salon qomatga boradigan. Narxi necha pul endi buni? Narxi, narxi necha? Narxi 30 million. 30 million? Yana kelishlarmi bundan? Ha, ya salgina kelishtiramiz. Salgina? Telefon nomerini bilasizmi? Ha. Ayting. 97-lik kod bilan 395 5909 ga telefon qilasizlar, kelishib olsalar bo'ladi. 15 pitnashka so'raganlar uchun men sizlarga tayyor pitnashka. Nechaga 99 bu?
Beli 95 yıl. 95 yıl 99. Motorları qanday bunun aka? Motorlar qilingan, karobkalar yaxshi. Karobka motorlari yaxshi. Xarajati yo'qmi o'zinda? Yo'q. Qayda xarajati bor aka? Aytavering men nima. Bitta granata almashtirish kerak bo'ldi. Oldi qismidami? Mana bu tozdim. Ha, oldi. Bittasidami? Ikkalasi. Ularni ikkalasini ham almashtiradimi menimcha? Salon ishlari qani ko'rtirganimizda? Xarajati bor salonda. Oladigan odam o'ziga didiga qarab qilaveradi, ha? Xarajat qilsa ana bo'ladi. Telefon mana shu mi aka? Telefon nomer shu. Bu endi narxi nechi bo'lsin mashina? 17 million deyapti zaka, kelish. So'nga 17 million. Motorlari yaxshi, lekin. Motor tada. Bu kraskasi bo'lganmi ustida? Bo'lgan. Pitno bo'lgan. Pitnolar bo'lgan. Atak zavodchi-ku, ha? Atak zavodchi. Telefon raqamini aytar, mana shu telefon qilasizlar, variant narx pulga faqat kelishtirib berasizlar. 97-925-3111 ga telefon qilasizlar. Yoqqan bo'lsa mana shu 99 mashinasi. 91-yil 99 bu. 99? 99 mana bu 99. Bu 99 mi aka? 99 mi bu? Ichi 99 qilingan bu. Bu kuzovi qilingan bir kraska. Ha, xarajat qayerda bu? Xarajat yo'q. Yo'qmi? Olib haydaydim faqat. Benzindami yo gaz qo'yganmi? Tabletka ham qo'ygan, benzinni ham yuraveradi. Orqasi ochilmadi, orqasi ochilgan. Aman satib yaxshilar ekan lekin. Narxi nechi pul? 16 million kelishiladi yana. Telefon. 90 lik 276 22 80. Telefon klassdan yoqqan bo'lsa, kelishib olaverasizlar bemalol. 99 09 99 degan yaxshi sasan ekan. Qani, ketdi aka. Salom bolalar, rossiyaliklar. Laziz o'zidan chiqyapmiz. Mashina bozorida bizlar. Mashinalar narxi tushibdi. Tushibdimi yo'qmi? To'g'risini aytaman. Tushganmi yo'qmi? Tushibdi mashinalar narxi kun issiqligiga. Qaysi mashina arzon bo'lgan ekan? Damas arzon bo'lgan. Damas olsa bo'ladimi o'zimi? Damas oladiganlar? Damas oladiganlar bo'ladi olsa. Nechi pullarga masalan, yaxshi o'rtacha Damas? Yangi Damasni 7900, 7800 bo'lsa bo'ladi pachka. Yangi Damasni. Bir hafta bo'lgan chiqqaniga 7800 bo'lgan chiqqaniga menda ham bor hozir. O'zida ham bor Damas. O'zida ham bor. Arzonroq bering, mana olsin, mana nomeringizni aytamiz, oladi. 3 kun bo'ldi chiqqaniga. Sotyapsizmi? 7900 ga beraman. Berasiz. Telefoningizni ayting. 93lik 333 333 50 82. 50 82. Havo harorati nechilik o'ylaysiz hozir? 51 lar bordi. 50 51 bor, ha? Havo yomon issiq bo'ldi. Bu shu 3 kun 4 kun davomida sizga rahmat aka, salomat bo'lasiz, ishlaringizga omad tilayman. Sizlar esa bizani kanalni kuzatishda davom etasizlar degan umiddaman. Biz esa mashina bozorida sayohatimizni davom ettiramiz. Nexia Ultra avtomobilini so'raganlar uchun, ya'ni Ravon brendi ostida ishlab chiqarilgan Ravon R3 avtomobilini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. 2018-yilda ishlab chiqarilgan mashin, hozirgi vaqtgacha qancha yurgan aka endi? Qanchalar ishlayapti? 7,5 ming bo'ldimi? Bu 4-chi avtomat bo'lsami? 4 avtomat. Yevropa esa Ravon'da. Kraska pitno. Radno hamma joyi. 7,5 ming kilometr bo'ldi. 15 diskalar zavodskoy turadi bundan. Diskalar Ravon'da. Ravon brendi ostida ishlab chiqariladi. Avtomat pozitsiyada. Qora rangda konditsionerlar ishlayapti. Qoralar yangi mashina, shuning uchun ko'p ochib qo'ymaymiz mashina ichini. Orqasi yangi hali. Gaz qo'yilmagan-a u mana aka? Benzinda mashina. Chista benzinda turgan. Salonlar yangi turibdi hali, hech nima o'rnatilmagan, dopalnitsiyali narsalar hammasi radnoy turibdi. Narxi nech bo'lar aka? 10500. 10500 yana kelishlarim bo'lgan. Naqd.
نخ پول می‌وارند یک کیف کیش از من دار نخ پول یه فکر تلفن رقم می‌زنی 558 2018 yılda işlep çıkarken Nexia 3 haftadan beri kurtulganımız Turtun çıpakalinler turptu bana propamitanlar bana reduktorlar italyanski bu 5 haftadan dövgetel bu ikinci pozisyon sen hakan? Qancha yurdi kilometrda endi? Bo'ldim probeg 18200. 18200 bo'ldi yurgan. Endi bu vaqtga qadar mana kraska pitno bo'ldan joylar bormi biron joyga? Hammasi radnoy turibdi. 4-chi pokalni metan qo'yilgan. Pastqoy. Diskalar mana. Bitta o'shayda eshikni aka-jon. 5.5 so'yasiz. 18 Мы в курсе всех новинок дейля Туана. А? Мана, а как же Игалара? Пусть Саксанталига, а как Митана? Саксанталига, Митана, Дима? Ах, не шуля, как можно. То позми нахке, мы его вариант выкупки не будем. Игалара, с кем уже? Ах, это дадизм, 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 да? Можем, хейдники, можно, как? Loish, loish, o'zimiz loishda, Samarqand loish, ha. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting bo'lsa, telefon qilib so'rashadi-da. 99lik 779 1679. Bu oxir narxi yana kelishadi, to'g'rimi? Naqd pulga kelishib 9000 so'rayapti mashin. Yana kelishib beriladi, bemalol telefon qilib so'ray olasiz. Salomat bo'lasiz. Bu 2009mi? 9-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Avanta, ya'ni o'sha ko'pchilik so'raydigan avtomobillardan biri. Aka, eshigi yopiq ekan deb ochaverasizmi? Nima ochildi manimcha. Ishlari lyuks, o'tirganimizdek mexanik korobka. Uzatgich, piyola, magnitofon, chiqovlari. Kechasini oldini ochamiz. Orqasini ham ochamiz. Aka, bu metan propan mı? Propan koyuyor yani. Motor kısmı korkuyor yanımızda. Turtuncu pakalini propan koyuyor yani. Yürgeni kaç aka bunu? 46 mi yürgen mi? Kraskalar var mı? Radnoy mu ama cuy? Narxini hech bilmaydi. Detallarda yo'q, ha? Narxini hech bilaka? 10.5. Variant yukupga ham kelishasizmi yo narximi faqat aka? Variantga ham kelishasiz. 10.5 ming variantga ham kelishsa bo'ladi, zapaska kerak jihozlari. O'sha. Telefon raqamini aytasizmi aka? 573 11 37 ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa. 98 degan kodi.